Bismillah, elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Resulullah. Savol: bizdagi insonlarda urf odatlardan biri, kelin tushgan xonadonida kelinni ota-onasi yoki qavm qarindoshlari unga ana shunaqa bir ba'zi narsalar pishirib borib turishligi, sovg'a salom qilib turishligi, mana shu narsalarni odamlar shart qilib olgan, shunaqa qilmaydigan insonlarni bir malomat qilishadi. Shu ishlar haqida gapirib bering degandek qilib savol beribdilar. Aslida shariatda kelin bir xonadonga tushgandan keyin bu kelinni ehtiyoji bormi, sovg'a salomi bormi, bu hammasi erdi, ya'ni o'sha xonadonni zimmasida bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo oyatda aytganidek, "Valil mavludillahu rizquhum va kisbatuhunna bil ma'ruf." Otaning zimmasida rizqi, kiyim kechagi, hammasi bu ishlarni otaning zimmasida deydi. Ota deganda, ya'ni mana bu er o'shaning zimmasida. Ayol bir xonadonga tushdimi, hech qanaqa endi bu ayolni otasini zimmasida emas hech narsa. Hammasi bu erni zimmasida. Yangi oilani otasini zimmasida, ya'ni. Va ular buni talab qilishga ham haqqi yo'q hech narsani. Ya'ni uni borib, mana shu bizga sovg'a salom qilib kelasan deb kelinni shunga qiynab yoki kelin tomonidan unga qiynashlik, bu narsalar shariatda asosi yo'q. Ha, aksincha ayol kishi eridan talab qilishga haqqi bor. Kerak bo'lsa menga xizmatkor olib kelib ber deb. Alloh taolo oyatda aytgandek, xotinlaring agar sizlarga emizib bersa, haqlarini beringlar deng. Kerak bo'lsa haq talab qilishi ham mumkin. Emizganiga. Yoki men emizmayman, menga bir xizmatkor top kelgin desa ham ayol deshi bu. Endi mana bu erkak mana shu ishlargacha mas'ul bo'lgandan keyin ayol tomonidan odadanga aytgan buni olib kelsin, odanga aytgan buni olib kelsin deyishlikka hech qanaqa haqqi bo'lmaydi. Endi bu bizni insonlarda urushlashgan narsa bo'ladigan bo'lsa, urfga qachon amal qilinadi? Urf shariatga zid kelmasa amal qilinadi. Mana bu urflar shariatga teskari, odamlarga zulm qiladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlardek, "La yahillu malimrin muslimin illa bi tibbi min nafsi." Musulmonning moli ko'nglidan chiqarib bermasa halol emas deydi. Mana odamlarga qarasangiz, shu uyalgandan qiladi, ko'nglidan chiqarib olib kelmaydi sizga, olib kelsa ham kelin tomon, ya'ni. Bu sizga halol bo'lmaydi, harom yetgan bo'lasiz. Ko'nglidan chiqarib bermayapti. Shu odamlar nima deydi degan gap uchun beryapti. Yoki siz so'raganingiz uchun shu qizining tinchligini o'ylab beryapti. Ko'nglidan chiqqan yo'q, sizga halol bo'lmaydi. Alloh taolo oyatda aytgandek, "Ola ta'kulu amalakum baynakum bil batil." O'tlaringni mollaringni botil yo'l bilan yemanglar degan. Shariatda vorid bo'lgan har qanday yo'l botil yo'l deyiladi. Endi savolda aytdilarki, shariatda yo'q bo'lsa bizda bor deb tikan. Na'uzu billah, bu gap kufr gap bo'ladi. Mu'min odam aytmaydi bu gapni. Ya'ni shariatda yo'q bo'lsa bizda bor debdi. Endi sen kimsan, u shariat kim? Xuddiki o'zingni teng qilib, unda yo'q bo'lsa menda bor deydigan. Alloh taolo oyatga aytganidek, "Hal ata ala al-insan hin min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura." Odam bir zamonda vaqtida nima bo'lganini eslasin. Eski oladigan narsa emas edi. Hojatxonaga to'kilib ketadigan suv deng. Hech narsa emas deng. Endi kelib olib shariatda bo'lsa bizda bor deysanmi? Alloh subhanahu va taolo oyatda nima degan? "Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum." ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Robbingizga qasam, Alloh o'ziga qasam ichib aytgan. Odamlar iymon keltirgan sanalmaydi. Hattoki o'rtasida chiqqan hamma nizoda sizni hakam qilmaguncha degan. O'rtada nizo chiqyaptimi, shu ishni qilamizmi, qilmaymizmi degan, tamom shariatga qaytilmadi mana. Rasulullohni hokim qilish kerak deyapti. Yo'q, unda bo'lmasa menda bor deb turadigan odam Alloh aytayapti mana, iymon keltirmagan bu. Ana shu Rasulullohning hukmiga tamomiy taslim bo'lish kerak. Ko'nglida shunga hech gina sezmasligi kerak. Hali gina sezmasligi kerak. Bu odamga o'xshab aytmasa men aytaman deb turmaydi. Inson o'zini kimligini bilishi kerak. Inson nimadan yaralganini his qilib ko'rish kerak o'zi. Bir oyog'i go'rda, bir oyog'i yerda qolgan, xususan mana shu keksalar qayerga qarab ketayotganini ozroq o'ylab qo'yish kerak. Nima manfaat topadi o'sha bolasini yoki kelinini qiynab?
Hop bu kelin senga begona. Begona joydan keldi. Lekin nabira senga begona mı? Şu nabirani kim olib keldi? Kim sabab tug'ildi şu nabira? Sen tug'dingmi? Yoki sen tug'dirdingmi? Bu inson yo'q joydan kelgan inson. Shariatda qarang, u ayol bu hali, xur ayol. Churi bozordan sotib olingan. Bir qop kartishkaga o'xshab bozordan sotib olingan churi bo'lsa agar. Agar churi bitta erkakka bola tug'ib bersa, o'sha churini sotish mumkin emas bo'lib qoladi. U churi chunki mana shu eri o'lgandan keyin ozod bo'lib, mana bu bolalar hammasi ozod farzandga aylanadi. Shu bir erkak, xur erkak unga tegingani uchun va shundan bola tug'dirgani uchun shu churi bozorda bir qop kartishkadek sotiladigan churi qarang, xur ayolga aylanib ketyapti. Endi hozirgi bizni jaholat zamonimizni qarang, xur ayolni olib kelib o'yga churi qilinyapti. Hamma narsasi uniki go'yoki. Jismi ham uniki, topgan tupgani ham uniki, bu yetmagandek uni kerak bo'lsa shu ayolni uyidagi ota-onasini topgani ham uniki bo'lishi kerak. Kerak bo'lsa uyalmasdan so'rab ham olaman deydi. Berasan deb. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda nima deganlar? Man sa'ala an-nasa shay'an takassuran انما يسأل جمر النار فليستقل او ليستكثر kim odamlardan narsa so'raganda ehtiyoji yo'q bo'lib turib o'zini narsasini ko'paytirish uchun so'rasa jahannamni o'tinini o'ziga so'rayotgan bo'ladi xohlasa ko'paytirsin xohlasa kamaytirsin degan o'ziga kerak emas lekin so'raveradi ana shu odam jahannamni o'tinini so'rayotgan bo'ladi o'ziga xohlasa ozaytirsin xohlasa ko'paytirsin deyapti ko'proq so'ramoqchimisan So'raver jahannamning o'tinini ko'paytirasan. Yo'q, menga jahannam o'tini kerak emas desa, kamroq so'ra yoki so'rama. Bu narsalardan insonlar to'xtashlik kerak. Naql o'zboshimchalik qilish bo'lmaydi. Endi ba'zilar shu darajada nonko'y bo'ladi, shu gaplarni eshitsa ham, "Xo'p, men kofirman" deb turaveradi. Bunoq odamni endi gapirib o'tirishdan foydasi yo'q. Endi sen kofirsan, kofir bo'lasan shunday desang, desangiz ham yo'q. Mayli deb o'tiraversa, bu odam devordan battar odam. Unga gapirishda foydasi yo'q. Bunoq odamdan uzoqlashish kerak bo'ladi xolos keyin. Alloh a'lam.